Sizga siylov maslahat. Nima qilsam bo'laman xolos. Hayotimga qo'shilmang faqat. O'z qo'limga qo'ying iltimos. Ayb topmang qilgan ishimdan. Xato qilmoq insonlarga xos. Uzoq turing yaqin kishimdan. O'z qo'limga qo'ying iltimos. Ming elakdan o'tkazmang so'zim. Axir bu ilk hayotim xolos. Qolmoqchiman bir muddat o'zim. O'z qo'limga qo'ying iltimos. Avvalgidek kulmog'im qiyin. Gap so'zlardan charchaganman rost. Ayblamayman sizlarni lekin. Ayblamayman sizlarni lekin. O'z qo'limga qo'ying iltimos.